Assalomu alaykum. Men yo'lga chiqib ketamiz, xudo xohlasa. Alovga hamma narsani oldik. Вооруженный, xudo xohlasa inshaalloh. Рыболов ga keldik do'konga. Assalomu alaykum. Chirchiq kanali. Mana mana. Pochin. Pochinni zo'ri tushdi mana, xudo xohlasa. 3 kilo chiqsa kerak. Ikkidan tepa, 2,5. 2dan tepa. Xudo xohlasa вообще zo'r. Chiroyli odam. Sazanmisan, sazan. Sazanjon. Mana bu фидерный карповик larimiz. Ustani Ha, ha, o'zlari, ha. hoji aka. Ketish qara, ketish. Kattaroq tushdi-yu. Ha, kattaroq tushdi. Va mana hozir balig'imiz baroridan kelyapti. Tutuvchilar, vatandoshlar. Olib ketingchi arqonni. Shunday. Mana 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 mana. Qo'y yerga bitta ko'ringlar qandoq ekan. Jackson. Borsi. San chiqib qolding. Ana. Balig'i erkagi. Yana bitta. Вообще kattasi xudo xohlasa. Mana Bobur ham katta lekin 3 dan tepa. Вообще борзый. Tiq подсак ka, cho'z cho'z faqat uzunroq cho'z. Olib Tiq yana ichkariroq. Ko'tar. Молодец. Bo'ladi ana. Jackson bu katta mana. 3 dan tepa xudo xohlasa. Hatto to'roz ham bor atak tortib Uyga ko'radi. olib ketadigan ekan. Ha, yashil qizilga ham urdi. Zo'r uryapti shalaga. Olib kel qani. 5 yosh chiqdi. 3. 3 kilo 50 почти. Zo'r. Mana результат larimiz. Ha, chiqaring dada bu yoqqa hammasini. Mana результат. Mana mana результат mana. 3 kilo, 3,5 kilo. 3 kilo 700 bor bitta, keyin 3 kiloliklar aslan. Bitta 2,5 kilo, 2 kilo 400lik. Mana hammasi борзый борзый sazan.